yaşınızda? Ulug'bek qalay keldik. Birga keldik aka. Uydagilar yaxshimi? Mahallada birga yashaymiz. Uydagilar. Mahalla deganingda, mahalla telekanalida buni bilish shart informatsion dasturi. Bahor fasli bo'lishiga qaramasdan eng qimmat baho uy va mashina juda ham ko'p sotilar ekan. Bahor oyida. Bahor faslida. Qimmat bo'lsa. Ikkinchisi, mana shu faslda aynan bolajonlarning bo'yi juda ham tez o'sar ekan. Bahor oyida. Bahor faslida. Undan ham zo'ri asal arilar sani atrofingda rasa ham aylansa, asal arilar atrofingda juda ham ko'p aylansa qo'rqmang, chaqmas ekan. Nega? Ular san bilan do'stlik munosabatini o'rnatmoqchi bo'lar ekan. Bahor oyida. Bahor oyida. Vo. Bahor faslida adashtirding meni ham. Faslida. Bahor faslida. Bahor oy. Ha, tushunarli. Xo'sh. Keling, mana shu bahor oyidagi bir she'rimni aytib bersam. Ayt. Ayol kulsa, kuladi dunyo. Seriyozdan aytaman. Ayol kulsa, kuladi dunyo. Yig'lasa gar yig'laydi dunyo. Shuni kulib ayt. Ayol kulib ayt, ha? Kulib ayt. Ayol kulsa, kuladi dunyo. Yig'lasa gar yig'laydi dunyo. Ayol baxtdir, ayol nur ziyo. Ayollarni asraylik do'stlar. Shuni yig'lab ayt. Cho'p tegmasin qaro ko'ziga. Tushmasin hech ajin yuziga. Gullar ekib bosgan iziga. Ayollarni asraylik do'stlar. Assalomu alaykum yigitlar. Qorbeli yigitlar. Yigitlar degani. Chunki onam aytganda tanisang tanimasang ko'rishaver. Lekin tanish ko'rinyapti shu bola. U o'zimizning mahallaning jaydari qopizlari. Ha, yo'g'i? Doston Navoiy yigitlari, sozandalari va xonandasi. Endi tanidingmi? Hamma uyda. O zo'r, gap yo'q. Menda unaqa ovoz yo'q. Hamma uyda. Show dasturi mahalla telekanalida. Hamma uyda. Hamma uyda. Hamma uyda. Hamma uyda. Bizning ko'rsatuvimiz ilk soniga ham mehmonlarimiz bor. Eng qizig'i ayol mehmonlarimiz. Kim? O'zbekiston Davlat satira teatrining ajoyib aktrisasi. Teatrda qanaqa tadbir bo'lsa, o'sha aktrisa birinchi bo'lib tadbirga boradi. Ham spektaklda zo'r-zo'r rollar bor. Ham ayol qiziqchi. Huvaydo Jumayeva. Ikkinchi mehmonimiz ham bor aka. Harf aytsangiz, har qanday harfingizga she'r aytib tashlaydigan opajonimiz kelgan. Eng muhimi so'z ustasi, ayol so'z ustasi Mahfuza xonim Sherboyevani dasturimizga taklif etamiz. Ketdik. Ahror aka, bir gap aytsam maylimi? Ayt. Huvaydo xonim bitta sherigi bilan keladi degandingiz. I? Huvaydo xonimning o'zini shaxsiy sherigi bor ekan-ku. Huvaydo shunaqa oldindan qayerga syomkaga borsa, bolasini olib yuradi yo erini olib yuradi. Barakam bor, barakali bilan. Barakali ayol. Mana bugun ham bitta o'zi kelmagan, ikki kishi bo'lib kelgan. Mahfuza xonim bilan uch kishi bo'lib kelgan. Ana. Demak, unda Mahfuza xonim, Huvaydo xonim va Huvaydo xonimning bolasi deb e'lon qilsak ham bo'lar ekan. Bo'ladi. Hamma uyda ko'rsatuvga xush kelibsizlar. Uyimizda chiroyli xonalar bor. Sizlarni taklif qilamiz. Bilasizmi, nima uchun taklif qilamiz? Ha, chiroyli xonalik uchun. Yo'q, bu yerga sig'mayapmiz. Marhamat, xonamizga taklif qilamiz. Marhamat unda. Marhamat. Hamma uyda. Hamma uyda. Hamma uyda. Hamma uyda. Hamma uyda. Hamma uyda. Ey, xush kelibsizlar. Mana bizning chiroyli xonamiz. Yaxshi keldinglarmi? O'tirib olinglar. Xo'p. Qalay bayram kayfiyatlari? Ha, chiroyli xonalaring chiroyli ekan rostdan. Mahfuza opa, sizda qayerda? Bo'ladi. Yo'q, zo'r. Bayram kayfiyati bahoriy. Bahoriy, 8-chi mart. Albatta, 8-chi mart. Bahor yaqinlashdi bizda, ko'taringki kayfiyat. Bahorga nisbatan kayfiyat yaxshimi yoki bugun 8 mart bugun sovg'a keladi shunga kayfiyatlaringiz yaxshimi? Yo, o'sha bayram sovg'alarni kutib odamga boshqacha ruhiyat beradi-ku. Sovg'a olaman deb mana 18 yildan beri 8 martni kutyapman. Yo'q. Bu gap biz bilan 18 ga kirdim demoqchimisiz? Ha, bu 18 ga kirganimga xudo xolasa 20 yil bo'ldi ko'rsatuvimizda. Eng qizig'i hamma uyda shou ko'rsatuvimizni ilk mehmoni sizlar. Voy, qanday yaxshi. Tarixda qoladigan. Xursand bo'lishingiz. Tarixda qoladigan mehmonlarimiz Huvaydo xon
Yana bir narsani aytib o'tishimiz kerak Ahror aka. Biz qaysi ko'rsatuvga ilk ishtirokchi bo'lib borsak, o'sha ko'rsatuv juda ham bir muvaffaqiyatlarga erishadi. Yana chaqiraveringlar demoqchimiz. Rahmat, rahmat. Shoshmang. Ayol kishini e'tiborini shu dasturxondagi chiroyli idishlar tortdi. Bu ajoyib idishlarimiz. Olib ketishiyor, shunchaki ichib qo'yish uchun. İçinde kahvelerimiz var, kahve içkenden gelen su içeceğiz. Sadece yama odatları var, çöntekini tekşirip çıkarıvarıydır. Yok, soğukamız var, soğukamız var. Bir hıca olan, soğalımız koydu ağa. Hop hop. 8. Mart'ta o uydu küçük yakış korası mı? Yok ki, dasturxon atrafında kafe, restoran, turunç ortağız bilen bilgi. Ha, albatta, qanday yaxshi bo'lardi. Endi xorlamang dedinglar. Yo, endi hamma ayolam xohlaydi, keyin hisob-kitobni o'ylab qoladi oxirida. Shuncha pulga uyda bir xilda ovqatlanaman-ku deydi. Mani anchadan beribdi savol qiynaydi, Ulug'bek. Xo'p, ayol kishiga chin dildan bitta savol bermoqchiman. Bayramlarda 8 mart umuman tavallud topgan ayyom kuni pul bergan yaxshimi yoki sovg'ami nimadir shunga qiziqaman men. Juda o'rinli savol berdingiz, rahmat, to'g'rimi? Endi ikki xil bo'ladi. Ba'zi bir ayollarga o'sha sovg'a unchalik yoqmaydi-da, o'shani pulni berib qo'ysa o'zim olardim degan ichki kechinma bo'ladi. Lekin meni nazarimda bir 80% 90% ayolga sovg'ani turmush o'rtog'i o'zi tanlab bergani yoqadi. Endi nima deysiz, qo'ydi pa? Sovg'a kimdan kelganiga bog'liqda, begonadan kelsa sovg'a olgani yaxshi. Endi pul olish sal anaqa neudobniy bo'ladi-da. Endi ruscha ko'p gapirma, aralashtirib. Chunki juda yaxshi bilaman-da. Xo'p, turmush o'rtog'ingizdan sovg'a olganingiz ma'qulmi yoki pulmi? Turmush o'rtog'imizdan boshqa paytlarda ham pul olaveramiz, lekin sovg'a bo'lmaganda demak. O'sha sovg'ani qanaqaligiga qarab turib, keyin bizni qanaqa darajada sevishimiz kerak. Yo'q, shoshilar kasta savol berdingizmi, oxirigacha eshitmaysizmi? Endi bersa bo'lamiz savolni. Qo'yda opa, eshimizga qaraganda 14 yanvar yeringizga faqat paypoq sovg'a qilar ekansiz. 8 marta yana nimani kutishingiz mumkin yeringizda? Qayda? Jingalishding. Yo'q, rostaram. Chunki eng arzon narsa ham erkak kishiga eng kerak narsa ham bu paypoq. Chunki qishin yozin erkak kishi paypoqda yuradi. Hikmat bor, qarang. Noodatiy savol. Ayol kishi sigaret cheksa, ya'ni tamak cheksa nima bo'ladi? Savollarimiz orasida mana shunaqa mantiqsiz savollarimiz bor. Sigaret cheksa yomon bo'ladi. Yana? Chekib ko'rganmisiz? Ayol kishi sigaret cheksa. Bu oddiy savol, javobi ham menimcha unaqa qiymas. Yevropada rivojlanib ketgan ayollar. Sen ham rivojlanib ketmagan. Bu oddiy savol deyapti. Ayol kishi sigaret cheksa nima bo'ladi? Topdinglarmi, topolmadinglarmi? Topsanglar sovg'aman. Degan yutalimmi? Topolmasanglar sovg'a o'zimga qoladi, ayolimga boraman. Topdinglarmi? 1 2 3 Filtri pomada bo'lar ekan. Filtri pomada. Lab bo'yog'i. Kallani ishlatish bo'ladi. Lab bo'yog'i tiyib qoladi. Angar. Endi Mahfuz opa, sizga savolim quyidagicha. Odatda siz raqamlar bilan she'r yozasiz va she'rni o'qib mana shu muxlislaringizga taqdim etasiz. Shoira obrazi albatta. Mumkinmi agar iloji bo'lsa? Yo'q. Ayta olmayman. Nega? Albatta aytamiz. Aynan 8-mart ayollarga bag'ishlab o'sha 8 son ishtirok etgan holda aytaman. Siz voy ey deb turaverasiz, bo'ptimi? Ketdik. Tayyormisizlar? Voy ey. Men tayyorman. Almasak. 1 2 3 Voy ey. 3 4 5 Voy voy ey. 5 6 7 Ana o'ldirdi. 7 8 8 8 Voy endi erkaklarga. Voy ey, yaxshi qo'sha olmayapsiz, tur turing. 8-chi mart bugun. Ana. Ko'z yoshingni art bugun. 14-chi yanvarda sovg'alarni olib qo'yding. Qaytarishing shart bugun. Ana. Hamma uyda aligida. Ulug'bek. Yo. Men bitta informatsiyani bilaman. Mahfuzxonga sochli erkaklar yoqmaydi. Sochi bor erkaklar yoqmas ekan. Ijtimoiy tarmoqda ko'rganman, kuzatganman. Eng qizig'i bitta qo'shiq bor edi, so'zi juda ham menga ham yoqardi. Mana shu yomon qizni yaxshi ko'raman. Ha. Mahfuzxon parodiya qilgan ekan-da. Shuni aytib bersiz, men yaxshi ko'raman. To'r qator. To'r qator. Bo'ldi, ketdik. Bu anaqa ichiga g'am to'la ayollar uchun aytilgan qo'shiq bu, parodiya qo'shiq. Voy ey, kerakmi? Yo'q, yo'q, kerak emas. Notaga tushunmayapsiz chota. Ketdik. Qorayib yo'qolar erimning yuzi, tunning quchog'ida g'oyib bo'ladi. Qizlarni ko'rganda o'ynaydi ko'zi. Men shu yomon erni yaxshi ko'raman. Yoniga boradi, yugurib boradi. Ko'k ko'ziga gullar olib boradi.
yo'lini to'ssam boshim yorib boradi. Men shu Alfons erni yaxshi ko'raman. Erkaklarga aytar bir so'zim, sizga bersin Xudoyim to'zim. Oilangiz sizning baxtingiz, siz ishoning, kafilman o'zim. Afarin, afarin. Juda ham zo'r. Ijtimoiy tarmoqdan gap ketganda men bitta rasmingizni topib oldim. Chiroyli ovqat pishiribsiz. Judayam chiroyli ovqat mana. Ko'rishinglar mumkin, Xoydo. Mana Mahfuzaxon. Menda bir savol bor. San'at asari. Ta'riflashga tilojim yo'q. Ushbu san'at asarining bir burchagida, mana suratning bir burchagida qozon turibdi, ko'rib turibsizmi? Shu ovqat shu qozonda pishganmi yoki unda Bu shu qozonda pishgan o'rtoqlar. Lekin bu san'at asarini men ularga ilhom bag'ishlab turdim. Ular yaratdi. Men rasmga tushib berdim xolos. Eng qizig'i mana bu qozonda gapirdingiz. Bu qozonda bunaqaligi ayol kishi. Menga bog'liq emas, o'rtoqlar, men unaqa ayol emasman. Yo, bu chunki arzon qozonda bu. Arzon qozon tez qorayadi. Xo'p, ijtimoiy tarmoqda yana bitta rasm, Xoydoning rasmi, Xoydoxon. Nima degan ma'no bilasizmi? Shuni ma'nosini so'rayman. Xo'p. Hali o'sha kunlar keladi degan rasmda bu. Yo'q, ering sovg'a bermaganmi, pul olmagan. Yo'q, menimcha erini kutyapti. Yo'q, eri har kuni uyda pul ololmagansiz. Yo'q, topolmadinglar. Xo'p. Topolmadinglar. Oddiy, mantiqiy savol. Qan topinglar qan. Nima deganman men shu yerda? Aytinglar. Nima deb, nima deganman shu yerda? Prosta ana fotoapparat. Yo'q, fotoapparatcha xarakter bering deganiga, shu oddigina xarakter berganman. Mana bu nima xarakter? Shula olsam menikisan degan. Bu ham fotoapparatcha aytganim savolda, to'g'rimi? Ha ha. Ahror aka, bilasizmi, statistik ma'lumotlarga qaraganda 8-mart aynan ayollar bayrami kuni ayollarga nisbatan erkaklardan tug'ilish ko'p bo'lar ekan. Xo'sh. Lekin bizning o'zbekchiligimizda sal andeshamiz, 8-mart kuni tug'ilgan yigitlarni 9-martga o'zgartirib qo'yar ekan. Endi ota-onasi katta bo'lgan, o'g'li andisha qilmasin, uyalmasin degan. Chet tillarda esa ushbu 8-martni erkaklar bemalol o'z tavalludini nishonlaydi. Aynan 8-martda erkaklarimiz ko'p tug'ilgan, deyapsiz. Aynan shu haqida bizda lavha bor. Marhamat qizlarimiz, monitorga e'tiboringizni qaratishingizdan so'raymiz. Ertaga bayram. Hamma ayasiga, opasiga, singlisiga sovg'a olgan yuribdi. Men hali ham ishdaman. Kimlarga sovg'a olishim kerak edi? Ayamga, singlimga, opamga, xolalarimga. Kamiga amakimning o'g'li Murodga ham sovg'a olishim kerak. 8-mart kuni ham tug'iladimi erkak kishi? Shuncha sovg'alar orasida bunga hayron pul topaman. Yo, 9-martga o'tkazganmidi? O'tgan yili 8-martda borganmidik, 9-martda borganmidik? Bahor bayramlarga boy fasl. Shoir Orif Hoji aka esa bu bayramlar sirasiga o'zining bir emas, naq ikkita tug'ilgan kunni ham qo'shib qo'yibdi. Bu qanaqasi? Hech zamonda bitta odam ikki marotaba ham tug'iladi deysizmi? Boshida biz ham bu sirli holatga rosa ajablandik. Keyin bilsak, buning biz bilmagan boshqa sabablari ham bor ekan. Navruz kuni tug'ilganman. Bizda Navruz demaydi. Qashqadaryoni chekka qishloqlarida yil boshi deydi. Lekin u paytlarda hozirgidek hamma roddomda tug'ilavermagan. Felcher kelib ro'yxatga olib ketgan. Oramizda 22-mart, 20-mart, 1-aprelda tug'ilganlar ham bor. Hammamiz 8-mart yarim sinib mana shunaqa bir qiziq holat. Dildor rosa shoshayapman. Keyinroq gaplashaylik. Men sizga aytsam, bu Shohruxning 1-marta kech qolishi emas. Ishonavering, oxirgisi ham bo'lmaydi. O'zi sudralib yurishi yetmagandek, kela solib ishlab turgan odamni ham tergayverib asabiga tegadi. Hali yaxshimisiz? Yarmi qoldida shu. Men nega hali ham yarmi qoldi, voy. Qachon sizga telefon qilganingiz? Tayyor bo'ling, 1 soatdan keyin. Tezlashing, ketishim kerak men. Uyda mehmonlar kutyapti. Biz ham boramiz. O'sha uyga. Nega tishlik? Bugun o'rtoqlarim kelish kerak. Nega? 8-martda nimaqa o'rtoqlaringiz kelib? Tug'ilgan kunim bugun. Bu bola nega doim kech qolib yuradi desam, siri ayollar bayrami kunida tug'ilgan ekan.
turish ayollarning sevimli odatlaridan biri emasmi? 8 martda tug'ilgan Shohruh ham bu illatdan ko'p emas, ozrog'i yuqtirib olgan. Bo'pti, ko'rishamiz akromali. Shuncha ish turganda Shohruh qayerga ketdi desam, kelin bolaga sovg'a qidirib yurgan ekan-ku. Hoynahoy bu deyman, o'zi ham biror kattaroq tufqada umidvordi. O'rtog'imga 8 martga hali to'yimiz bo'lmagandi, unashtirilgandan keyin sovg'a olib borganimda o'rtog'im bilan borganman bozorga, endi sovg'a olish uchun katta o'yinchoq olganmiz, shuncha o'yinchoq, yana bir nimalar gul olib, o'rtog'imni sen kutib, sovg'ani berib chiqaman dedimda, kelinni uyiga borib sovg'ani berdim. Kelin ham menga sovg'a tayyorlab qo'ygan ekan, sovg'asini ko'tarib chiqsam, o'rtog'im, "Ey, nimaga olib chiqding buni?" deb savol berib qoldi. "Ha, bugun tug'ilgan kunim o'zi, sen esa kulgandi shunda." 8 mart kuni kim menga sovg'a beraman deb tasavvur qilmayapti. Hali tug'ilgan kunimga birov bir nima ko'tarib kelganini istamayman. 8 mart kunida tug'ilganingizdan uyalmaysizmi? Yo'q, uyalmayman. Uyalmayman. Tug'ilgan kuningiz sanasini o'zgartirish fikri hech tug'ilganmi? Hujjatda bitta o'zgartirish kiritish qanaqa tashvishligim juda yaxshi tushunaman. Agar o'sha tashvishlardan qochmaganimda ism sharifimni to'g'rilab olgan bo'lardim. Menda hech qachon kimni o'zgartirish bunaqa fikr bo'lmagan ham, hech qachon o'ylab ham ko'rmaganman bu haqda. Juda yaxshida. El qatori bayram qilaveraman. Tug'ilgan kuningiz ayollar bayrami soyasida qolib ketishida achinmaysizmi? Men tug'ilgan kunim soyasida ba'zida ayollar bayrami qolib ketadi. Men birinchi tug'ilganman, ayollar men tug'ilgan kunimni bayram qorishgan deb hazillashaman. Soyaga qolib ketmaydi, bayramlar meni soyamga qolib ketadi-ku. Buncha o'ylandim. Erta axir, meni ham bayramim-ku. Menga kelgan sovg'an unisi-nonisiga, bunisi-bunisiga berib yuboraman. Ertaga erkaklarning yuragi xuddi kardiogrammaga o'xshab notik surib ketadi. Qani, ertaga menga kimlar sovg'a kelar ekan? Xursand bo'lib ketyapman. Xo'p, qo'yda sizga savolim, aynan 8 mart sanasida tug'ilgan erkak o'g'il bola tanishingiz bormi, do'stingiz? Esla olasizmi? Do'stimiz, qarindoshlarimiz bor, tog'am. O'g'il bola. Tog'am tug'ildi. 8 mart kuni nishonlaydimi yo ertasi kuniga? Yo, aynan o'sha kuniga, yana bitta o'q bilan ikkita qo'yonni o'ldiramiz degandek gap borki, ham ayolini, kelinlari bilan birga o'sha tog'am, ali tog'am tug'ilgan kunlari o'sha kunda hammasi o'sha tog'am birinchi kelinlarni, ayollarini tabriklaydi, keyin ular hammasi bo'lib tog'am tabriklashadi. Juda ham ajoyib. Mahfuza opa, savolim quyidagicha. Ayollar opa deyormagin, sendan yosh, o'zini yosh ko'rsatmoqchi. Mahfuzaxon. Mahfuzaxon. Mahfuzaxon, bilasizmi, sizga savolim ayollar juda ham irim-sirimchi bo'ladi. Boyaga folga ishonma, folsiz yurma degan folblarga borib yurishadi. Keyin ayollar quloqi bilan sevadi deyishadi. Sizga savolim quyidagicha. Ayollar rostdan ham quloqi bilan sevadimi? Bilmasa qayerdan bilaman desam. Misol uchun men, misol uchun. Quloqi bor ayolga uzoq olib keldingiz-da, mana masalan deb. Ayollar quloq bilan sevadimi, shundaymi desangiz, men ha derdim, men o'shanga qarab javob berishim kerak. Ha. Ayol kishi albatta quloq bilan sevadi. Chunki, masalan, ayol kishiga e'tibor, shirin so'z, mehr ko'rsatsa, erkak kishi u har qanday sharoitda eri bilan nima deydi, qiyinchilik vaziyatda ham birgalikda kurashib chidaydi. Rahmat, bizga shu javobingiz yetarli. Hurmatli erkaklar, javobni eshitdingiz. Ayollarga birinchi navbatda eng katta sovg'a bu sehrli so'zlar ekan. Demak, 8 martga bir oy qolgan vaqtida daftaringizni ochasiz, eng dunyodagi shirin so'zlarni yozib olasiz-da, 8 mart kunida bir o'qib berasiz, bo'ldi. Endi faqat bir oy qolganda Ulug'bek, unaqa emas-da, bir oy qolganda yozasiz demangda. Ogoh bo'ling ayollar, aldanib qolmang. Bir oy ichida aytsa ishonmang. Yil davomida bo'lsin. Keyin yigitlarni, erkaklarni ko'p prinsipi bor. Mana shu 8 mart sanasi yaqinlashib kelayotganda, yo ayoli bo'lsin, yo sevgan qizi bo'lsin, yaxshi ko'rgan bir insoni, ayol kishi bo'lsin, shu urushib qolishga harakat qiladi. Tortishib qolishadi. Ha, sizlarda ham bo'lganmi? Yo, unaqa urushib qolgan kuni bo'lmagan. 8 mart bayram emas deb hisoblaydi biznikilar. Oddiy kun. 8 mart. 8 mart dasturxonada o'tiribsizlar, misol uchun kimdir kulib ketsam deysizlar, yana ovqat yeyishni boshlaysizlar. Yo'q, har kungidek o'tib ketadi, jon, noshukurlik qilmaylik. Endi yo'q, unaqa demang, xalq sizdan boshqa fikrlar kutadi. Dadajonisi, sizga rahmat deb ulug'langmish taqib ketmang. Yo'q, qanaqa, men yolg'on gapirib bu xalqni alda olmayman. Shu paytgacha sizga sovg'a bermaydingiz. Yo'q, bermagan sovg'a. Shu kungacha sovg'a olmagansiz. Yo'q. Na, 8 mart. Yo'q, potcha.
oldin ham aytganman, bundan keyin ham aytaman. Sizni qadringizga yetmaydi. Uvolingiz ursin buni. Sovg'a bermagan pochcham uvolmi yoki sovg'a olmagan foydopam? Yo'q, agar bu o'ylagan demak, arasicha ayol bo'lganimda men pochchangiz bilan haligacha yashamasdim. Menga eng asosiysi shu pochchangizning sog'-salomatligi, uyiga shu to'lib toshib kelishi, meni sog'alib tushunishi. Men aynan tug'ilgan kunim yo bayramlardan umuman sovg'a kutmayman. Baraka top, hamma ayol shunaqa bo'lsa edi O'zbekistonda, erini aybini yashiradigan. To'g'ri aytdingiz. Sovg'a bermasa ham shirin so'z bilan ayolini kayfiyatini cho'qqiga olib chiqib qo'yadigan yigitlarimiz bor. Hozir sovg'a bermaydigan yigitlar, erkaklar haqida lavhamiz bor. Ana shu lavhamizni ham tomosha qilsak. Ko'raylik. Ko'raylik. Ko'raylik, iltimos. Sekarov, ey. Qara, choylay qaynadi, choy poyini damla, undan ko'ra do'q qilmasdan. Nimuncha baqirasiz, hozir? Yaxshimisiz? Rahmat, Xudoga shukr. O'zingiz yaxshimi? Kelin yaxshimi? Ha, rahmat, Xudoga shukr. Ha, rahmat. Akangiz chaqiruvdilar, o'shanga ketayotgandim-da, bitta zavod qilib qo'ydim. Voy, ha, esimdan chiqibdi-ya. Gazda narsam bor edi. Qo'shnijon, shuni qizdirib turing, mashinamni. Ha, ishonaman sizga. Hozir chiqaman. Yur xotin, sekin. Qayerga olib ketyapsiz? Ha, yuraversang-chi, hozir. Ko'chada o'biq qovjirab qolgan gulni ko'rib qoldingizmi? Bu nima deganing, xotin? Qo'rqma, men borman, sekin. Sen meni hali ham bilmaysan. Voy xudoyim. Sekin, da aylanamiz. To'xtaymiz. Tayyormisan? 1 2 Ta-da! Mashina? Mashina? Mana. Bu mashinasi bu. Endi sizniki? Nahotki. Yo'q. Qani. Ha. Mana olasan. 8-chi mart bilan. Rahmat. Biz bilmasak kim biladi? O'zimga et ko'rmagan narsani senga olib berdim, ko'rdingmi? Arzimaydi. Ko'rib ol, keyin shoshilmasdan, ko'r mana qalay, yoqdimi sal. Ya. Assalomu
qizim, yaxshimisiz keling? Rahmat. Sog'ligingiz yaxshimi? Bayramlaringiz bilan. Rahmat. O'zingiz ham. Yuring, olib ketaman. O'tiradigan joyimiz bor edi, boradigan joyimiz. Rahmat aka, mashinani qizdirib qo'yganingiz uchun. Qizdirishga ulgurmadim, uzr, endi shunaqa bo'lib qoldi. Xavas qildik-da endi mashinaga. Kelasizlarni ham olib ketaman, yuringlar. Mayli. Xo'p, Mahfirat opa. Xo'p, salomat bo'ling. Xo'p. Hay. Oq yo'l. Maladets, maladets. Bo'ldi. Hazil ko'p xotin. Bir marta shu bergan sovg'ingiz. Rostmi desam, shuni ham hazil qildingiz. Hazil qildim. Hazillashdim. Bo'ldi, qisay. Men sen o'zingni mana xafa bo'lish yo'q, yaxshi ko'rasan-ku. Bu yerda shunaqa narsa-da, xafa bo'lish yo'q. Hazil. Mana shunaqa erkaklarimiz ham bor. Lekin men turmush o'rtog'im unaqa emas. Unaqa emas-a? Yo'q, unaqa emas. Eng muhimi ko'ynini ko'tarib ketdi. Ko'ynimizni ko'tarish maqsadida tele tomoshabinlarimiz baribir endi qiziqchi ayol so'z ustalari ayollarimizdan ham latifa etish xohlaydi. Xoh ko'chada bo'lsin, xoh teatrda, xoh konsertda sizlarni babi qiziqchi ayol deb biladi. Qiziqchiliklar bitta namoyish qilinglar, bittadan latifa aytib bersanglar. Ijro etadi Xoyda Jumayeva. Marhamat. Ketay. Ustozlarimizdan eshitgan bir menga juda yoqqa anekdot latifa. Oldingi vaqtda oldingi hozir ayollarimiz bir-bir mashina haydab qolganda endi oldingi vaqtda erkaklar agar mashina haydagan ayolni ko'rib qolsa, ana ayol, ya ana ayol mashina haydayapti, qara qo'shna, qara ayollar. Hozirchi ana erkak, bitta erkak mashina haydab ketdi, ko'rdinglarmi? Ana erkak, erkaklar ham haydayapti mana, erkaklar ham. Shu davrga tushib qolmasak. Mahfuzaxon, siz ham bo'sh kelmang. Sizdan ham bitta latifa eshitdim. Mahfuzaxon bitta latifasi rasi yoqadimi? Qaysi? O'g'lini boshi katta bo'ladimi, nima? Shuni aytib bering. Yo'q. Uni emas, yangisini ayta qolay. Uni alohida sizga aytib beraman. Uchta vodiylik ekanmiz. Shu 8-mart arafasida umrida birinchi marta Toshkentga kelayotganimizda. Uchalasim taksiga o'tirgan ekan, haligi shofyor aka ham hazilkashgan, uzoq yo'lku. Uchalasiga aytdi, akalar debdi. Biz hozir mana shu vodiyni perevalga chiqamiz debdi. Vodiyni perevol deb juda ham baland hisoblanadi debdi. Eng cho'qqisiga chiqqan paytimiz biz farishtalarga yaqin joyga chiqamiz debdi. O'sha payt debdi, kim xotiniga xiyonat qilgan bo'lsa, quloqlari bitib qoladi debdi. Tog' cho'qqisiga chiqqandan keyin eshitmasmishda quloqlari bitib qolgan-ku. Ha, yaxshi deb sirboy bermayotgan shekilli. Oldida soddaroq o'tirgan ekan, shofyorga qarab, "Uka, rasa ko'p xiyonat qilgan bo'lsak, karpar bo'lib qolmaymizmi ishqilib?" Ana shunday erkaklarimiz ham bor. Noodatiy hunar nima edi? Sohalar bilan shug'ullanadigan ayollarimiz. Juda ko'p. Masalan, quruvchi ayollarimiz bor. Ana og'ir-og'ir kran mashinani haydaydigan shopir ayollarimiz bor. Uchuvchi ayollarimiz bor. Noodatiy kasb bu ham. Mana konduktor ayollarimiz bor. Yana bugun uzoq yo'llarga shofyor ayollarimiz bor. Bu ham noodatiy kasb. Bor, shofyor. Ha? Poyezd haydayotgan qiz bilan yaqinda tanishdim. Mana shu Afroziyob poyezdni haydaydigan qiz. Yoshgina 20 yoshar qiz, o'sha poyezdni haydar ekan. Bu ham noodatiy kasb. Hali O'zbekiston tarixida bo'lmagan ekan. Ana baliq ovlaydigan ayollarimiz bor, kasb qilib olgan, ha? Va noodatiy kasblardan yana biri bu qiziqchilik ham ayollarga noodatiy kasb hisoblanadi. To'g'ri? Mana chavandoz ayollarimiz bor. Chavandoz ayollarimiz bor. Mana sportchilar, boksyor, ayollarimiz bor. Aynan mana shu sportchi ayollarimizga bag'ishlangan lavhamiz bor. Mana shuni tomosha qilsak, maylimi? Rahmat. Respublikamizda ayollar sportiga ham juda katta e'tibor berilyapti. Ayollar mana yaqin 2 yil, 2 yil, 2.5 yil oralig'ida
boks ayollar terma jamoasi ham tashkil qilindi. Bugungi kunda ayollarimiz terma jamoasi ko'plab yutuqlarga erishyapti. Mana bo'lib o'tgan Tailand Osiyo chempionatlarida sovrindorlar, bir necha sportchi ayollar sovrindorlar safida turishdi. Emotsiya holati juda ham kuchli, qizlarda boksga bo'lgan ishtiyoq juda ham kuchli. O'ylaymanki, biz ham mana shu terma jamoada ustozlarimiz mana Lochin aka trenerlarning Yashodbek Rasulov birgalikda mana hozir litsenziya turniriga tayyorlanmoqda. Kuchlar orasida bitta gap bor. Albatta, kuchlilar maqsad qiladi, kuchsizlar orzu qiladi. Biz albatta maqsadimiz bitta. Mana shu vatan bayrog'ini yuqoriga ko'tarish. Ko'p jarohatlar bo'ladi, qiynalarimiz, oyog'imizda travmalar bo'ladi, qo'llarimizda dars ketishlar bo'ladi, qoshimiz yoriladi, burnimiz sinadi. Bu holatda trenerlarimizning gaplari esimizga tushadi. O'zimizni o'zingizlarni yig'ib olinglar, hali sizlar kelajakda buyuk chempion bo'lasizlar deganda o'zimizni o'zimiz yig'ib olamiz va yana oldinga harakat qilamiz. Sparinglarda, o'quv mashg'ulotlarida bola bilan ishlaganda yutgan vaqtlarimiz ham bo'lgan, yutqizgan vaqtlarimiz ham bo'lgan. Ulardan biz kuchlisidan o'pit olamiz. Kuchsizini o'zimiz o'pit beramiz. Shunaqa qilib bola bizga katta yordam beradi. Hayotimiz mazmuniga aylangan, lekin baribir qiz bolani sportda doim olib ketishi bu qiyin masala. Albatta endi oila, uyim joyim deydi. Endi turmushga chiqqan chiqish masalasi bor. Endi o'zbekchilikda bu narsa oxirigacha ketish qiyin hisoblanadi. O'zimni maqsadim xudo xolasa eng sportni eng baland cho'qqisi olimpiada hisoblanadi. Xudo xohlasa olimpiyaga chempion bo'lib, xudo xohlasa 8-mart kuni biz o'sha Irlandiya davlatida bo'lamiz. O'sha kunlar xudo xohlasa nasib qilsa polfinalga chiqqan bo'lamiz. Bizga 8-mart bu bayramga eng katta sovg'a, qizlarimiz bilan birgalikda aytib olaman, bizga olimpiadaga litsenziya eng katta sovg'a bo'lib oladi. Bizga eng katta sovg'a sportchilar o'zi gap ko'sta bo'lmaydi, lekin bu bayramni bizni tabrigimizsiz o'tkazish maftunkor sportchi ayollarimizni tabriklamasdan albatta o'tkazib bo'lmaydi. Mana barcha O'zbekistondagi sportchi qizlarimizni, ayollarimizni 8-mart bilan tabriklayman. Ularga ulkan yutuqlar, muvaffaqiyat, g'alaba va albatta baxt, saodat tilab qolaman. Xotin-qizlar bayrami bilan chin yurakdan muborakbod etaman. O'zim nomimdan qolaversa butun murabbiylar nomidan va universitetimiz jamoasi nomidan muborakbod etaman.
Ahroraga bilasizmi? Haqiqatan ham qoyib. Ayollarimiz sport negalaydimi, qiziqchilikni negalaydimi, boks bilan shug'lanadimi, baribir o'zbek ayollari juda ham go'zal albatta. Hamma narsa yarashadi. Mana masalan qarang. Chempionlarimiz masalan juda go'zal joy dunyoning mana man degan cho'qqilariga bayrog'imizni xilpirat qadab qo'yapti, to'g'rimi? Albatta ayollar. Hamma sohada yutuqlarga erishyapmiz-ku, bitta sohada unchalik oqsayotgan ekanmiz. Men kuzatishim bo'yicha. Bunga biz ayollar sababchi ekanmiz. Mana masalan Xoyda opa, butun dunyoda ayollar dunyo go'zal chiqqan har bir davlatdan. Bizning o'zbek ayollarimizdan nimagadir dunyo go'zal chiqmayapti. Nimaga? Menimcha shart emas chiqish. E? Chunki dunyo go'zal O'zbekistonda. Nimaga shart emas? Yo'q, unday emas ekan. Men buni javobini topdim. Bizning o'zbek ayollarimizdan dunyo go'zalining chiqmayotganligining sababi meni borib qatnashishga vaqtim bo'lmayapti. Aylanib ketayman. Dunyoni go'zallik qutqaradi deyishadi. Nahotki butun dunyo taqdiri menga qolib ketgan bo'lsa. Ahror aka, keling bir shart o'tkazamiz. Hozir sizlarga savol beraman. Qiziqarli savol. Bu hayotiy ijodga tegishli emas. U savolga to'g'ri javob bersalaringiz ko'rsatuvimiz davom etadi. Agar noto'g'ri javob bersangiz, har qanday to'xtatasiz. Sozlarimizni chalib berasiz. Agar javob bera olmasangiz, hozir biz to'g'ri javob bersak yana davom etadi. Yutqizib qo'ysak borib chalamiz. Albatta. Bardosh bera olasizmi? Siz bardosh bersangiz bo'lgani. Demak, savolni boshladik. Rossiyada birinchi o'rinda. Fransiyada ikkinchi o'rinda. Buyuk mamlakatlarning biri Germaniyada uchinchi o'rinda. Bu nima? Bilmasak, o'zingiz ayting. Sizning javobingiz. R harfi. Ana. R harfi. Rossiyada R, Germaniyada uchinchi harf R. Fransiyada ikkinchi o'rinda. Qarsaklaringiz. Men aqlliman. To'g'ri javob edi. Haqqi qoyil qolish kerak, qarang. Oddigina R harfi. Endi siz chalmayman. Chalmaysiz. Sizga savolimiz. Qani, qani, qani. Parijning o'rtasida nima bor? Parijning o'rtasida ham R bor. Ketma-ket qilmaydi. Yo'q, Parijning o'rtasida Eiffel minorasi bor edi. Xursandlik. Qiziq qo'ydi, qiziq qo'ydi. Siz yutqazoxondan demak, bitta soz. Sozni ham qaysiligini biz aytaylik. Xo'p, baraban chalib berasiz. Mayli. Chalganmiz hech? Baraban chalib berasiz. Birinchi marta sochim bo'ladi. Hali chalmagansiz? Ha, zo'r kuychalaman. Bizni ko'rsatuvimizda chalib ko'rasiz. Men o'zim tekshirib kelaman. Ulug'bek, sen mehmonni zeriktirma. Qani Mahfuzaxon, barabanga ketdik. Deyishadi odatda professional. O'tirib olib qilardi lekin shu narsani. Yo'q, endi biz turib qilsak anaqa bo'ladi. Qani, moslashtirib olamiz. Bog'im bor, bog'im bor. Endi mayli, boya aytdingizki professionallar. Yigitlar birdan chalib ketaverasizlar, men diz-diz berib turaman, xo'pmi? Diz-diz bering, siz o'zimiz keyin tushib olamiz-da yigitlar. Marhamat. 1 2 3. Ha! Opa! Ha, ha, baraka toping. Bunaqasi bo'lmagan. Bunaqa mahoratim bor deb o'zim o'ylamagandim, to'g'risi. O'zingizga o'z qoyil qoling. Yangi bir kashfiyot bo'ldi. Qoyil, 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 qoyil. Sostavingizga qo'shib olasizlarmi yigitlar?
Kim degen de kimmedik, aşık degenini bilmedik. Bilmeyi nazarga ilmedik, bor bor emir min bormayman. Bugün gitti yar demeymen. Baksam güde hınık kuzik, kuzik denem hınık kuzik. Hammadan ham güzel odun. Bar bar dima din bar mayman, başka demin yar demayman. Bar bar dima din bar mayman, başka demin yar demayman. Rahmet, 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 rahmet. Bo'ldi, bo'ldi. Boring endi narigi xonaga boring siz. Bering. Rahmat sizga. Rahmat. Rahmat. Aylanib ketdi. Sizga navbat keldi. Aha. Endi qaysi sozni tanlaysiz chalib berishingiz uchun? O'zi hamma sozni yaxshi chala olaman, men milliyligimizdan qolmaylik doirani chalib qo'ya qolay-a. O'. Marhamat. Mikrofonni o'sha turayman. Ha. Lekin bitta odatim bor. Qo'shiq ham aytib yoraman doira chalib. O'sha turaman men. Siz mikrofon. Ha. Salomlar buni. O'tiraymat, qitiraymat. Erta bilan turaman, nahor nashta ya, nahor nashta. Layla la la layla ha, erta bilan turaman, nahor nashta ya. Bu nimamni o'g'irlamanglar deb shu joyda to'xtatdim-da. Bu juda bir noyob. Lekin ko'z tegmasin, Doston akaga ham dam berdingiz. Dam berdimmi Dostonjon? Go'ro kenakaroki. Unamira. Dunyo hedilvaroki. Hasike chiye. Hasike mane. Hamje sedilvaroki. Bu ko'rsatuvni ko'rib hali biz Hindistonga chaqirib qolsaydi la'natlagan chaqirayin ketdik. Rahmat. Axloriga mana shunday ko'taringi kayfiyatda davom etamiz. Bizga ma'lumki, aynan mana shu bahor chog'ida 1-mart kuni aziz insonimiz Zulfiya xonim tavallud topganlar. Demak, Mahfuza xondan so'raydigan bir nimamiz, Zulfiya xonim qizlari obrazida biron nima kutsak? Qanday? Hazil, albatta. Albatta. Endi bahor o'lkamizga tashrif buyurdi. Mana bugun aynan yigitlar haqida she'r aytib bersam nima deysiz, Ulug'bekjon? Zor bo'lardi. Ishmamat akaning o'g'li Ulug'bek juda shaddod sho'x ekan. 40 ta qizni sevgan bilan ostanovka yo'q ekan. Shunday. Oxirin. Oxirin. Endi men Xoydodan. Ishmamat aka emas, Murod akaning o'g'li. Xoydodan. Xoydodan men bitta obrazni kutmoqchiman. Xoydoni yaqindan bilganligim uchun juda ham o'ziga yarashgan hali uyda o'tirib qolgan ayol bor edi-yu. O'shani yaratib bersiz obrazini. Ey, bir kun erim aytib qoldi menga. Ota-onalar majlisi bo'lyapti, xotin sen bor dedi. Har safar o'zi erim borardi-da. Mayli dedim, shu fursatdan foydalandim dedim. Mayli dadasi, men boraman, faqat ko'ylagim yo'qda dedim. Shu bahonada men ham ko'ylakli bo'lib olaman-da. Shikap to'la seni ko'ylaging-ku xotin dedi. Bu hammasini meni qo'shlarim ko'rgan, dadasi menga boshqa ko'ylak olib berasiz dedim. Shu bahonada ko'ylakli bo'ldim. Keyin dedim, dadasi menga yana pul bering dedim. Nima qilasan deydi. Shu erkak kishiga yoqmaydi-da. Ayol kishi o'z xotini pul so'rasa yoqmaydi, lekin boshqalari so'rasa yoqadi. Jonim, 50 ming bering desa yoqadi. 50 so'm so'rab ko'raymi? 50 so'm so'rab ko'ray, onam deyam, qavmi qarindoshim deyam yo'qlab chiqadi. Bir bola qilib oldim. Nima qilasan 50 mingda dedi.
go'zallik saloniga boraman, qoshimda tiydiraman, chiroyli bo'lib boraman men ota-onalar majlisiga dedim. Erimni borki nerviga tegib, ota-onalar majlisiga borsam, qip-qizil onalar o'tiribdi. Bitta yerga yo'q. Bironta ham ota yo'q. Taklifnomada yozib qo'yibdi, ota-onalar, otalar qani? Men buncha xarajatni kim uchun qilib keldim? Hamma uyda. Aziz ayollarimiz, barchalarni yaxshi ko'ramiz, hurmat qilamiz. Hamisha el yurti xizmatida nazarda bo'lib yurishingizni so'rab qolamiz. Bejiz sizlarni bugungi ko'rsatuvimizning ilk soniga chaqirmadik. Chunki sizlarni yaxshi ko'ramiz, aziz ayollarimiz. Har doim gulday ochilib, sochilib yurishingizni yaratgandan so'rab qolamiz va aynan sizlar uchun arzimas sovg'alarimiz bor. Mana shu ilk ko'rsatuvimizni nomidan, ya'ni hamma uyda shou ko'rsatuvimiz, ayniqsa mahalla kanalidan arzimas sovg'amiz. Aynan siz ayollarimiz uchun gullarimiz mana haqiqiy mana shu gullardek ochilib, sochilib yurishingizni so'rab qolamiz. Bu tuvakda, xudo xolasi bu gullar katta bo'lgandan keyin o'ldirmasdan mehr berishingizni so'rab qolamiz. Bu Mahfuzaxonga marhamat, qabul qilib olasiz. Mahfuzaxon. Sovg'a. Urra! Sovg'alar muborak. Mana yonida yana qo'shimchasi ham bor Mahfuzaxon. Urra! Ikki sovg'a ham muborak bo'lsin. Mana bu Xoyda xonimga arzimas bo'lsa-da, xuddi shunaqa. Har bir sovg'amiz o'z xarakteriga ega. Mana Xoyda xonim gullarining rangi boshqacharoq. 18 yil deganda deng? 18 yil deganda mana sovg'a. Urra! Va mana arzimas yana bu 18 yilga yetadi bu sovg'a. Sizlar bilan xayrlashmaymiz. Ko'rsatuvlarimiz yana keyingi dasturlarda uchrashib qolamiz deymiz. Muvaffaqiyat tilaymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat. Ulug'bek bizni ko'rsatuvimizga juda ham yaqindan yordam bergan homiyimiz Yasin Collection pardalar do'koni. Yasin Collection SHG'ga defektim bor ekan. Boshqa tayin. Yasin Collection baraka top. O'z minnatdorchiligimizni bildiramiz va qolaversa. Bizga yaqindan ijodiy yordam bergan guruhimiz, mahallamizi guruhi Doston Navoga alohida minnatdorchilik bildiramiz. Ofaring. Rahmat, ko'z tegmasin. Rahmat. To'yingiz ko'paysin. Qani biz ham uyga ketdik bo'lmasam. Xotindan qo'rqyapsiz, demak bugun 8-chi marta. Uyimni sog'indim, bolalarimni onasini sog'indim. Ketdim. Bitta chaningizda o'ynab ketay. Yitmas agar, mana bo'lmasa.